Jon Qurbonovni bitta duoli qarsaklar bilan kutib olamiz. Marhamat. Rahmat Raisbon. Avvalambor assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, mezbonlar, munis onajonlar, mo'min otaxonlar, qadamlaringizga hasanat bo'lsin. Mana bugun Jiyda shahrida Shukrona saroyida bir ajoyib yaxshi kun to'y qilib. Bu to'yning sababchilari davramizni to'y bezab turgan Kalash, Kalash uzoq umr, maqsadi tilaymiz. Kelgusi Alloh taolo hammalarni shu xonadonda bextirlik nasib qilsin. Komil aka, boshingiz doim yaxshi kundan to'yda ishdan chiqmasin. Bugungi bo'ladigan kuy qo'shiqlarimiz faqat sizlar uchun maza qilib tinglatib. Marhamat.